Assalomu alaykum, Dilshod Boltoyev kanali obunachilari. 15 dekabr, haftani 3 kuni, Xorazm viloyati Shovot Pirmol bozorindamiz. Hozir qo'y bozorga keldik. Qo'ylarni narx navolarini tanishtirib o'tamiz. Ana shu yerda hozir bir ikki qo'y olib keldi bular. Qo'chqormi bular? Dani 11 telegramga chiqqan. Qo'chqor ekan bular, hozir mashinaga yuklayjak bo'lib. Voy voy, suzaydi ekan bu qo'chqor. 2,5 milliondan sotib olibdilar ana shu yerda. 10 dona qo'chqorni. Hozir Isuzuga yuklab yotibdilar. Assalomu alaykum. Sizdan qo'chqor? Yo'q, opangnik. Ha. Ana kimniki? Gusar. Gusar kimniki? Nechaga so'rayapti? Ber. 23,5ga ketdimi? 23,5ga sotilibdi. Ajoyib gusar qo'chqor. Assalomu alaykum, og'a. Necha bo'ldi? 2 so'm. Arg'i ne, gusar? 16. Ha, bu ne, ullu? 22 dedi. 22. Nechaga so'radi ana shuni? 18 ga so'rabdi. Arg'i kichkina nechaga so'rabdi? Kichkinani 13 ga so'raldi. Yaxshi, og'a. Assalomu alaykum. Qo'chqormi? Qo'yman, bo'g'ozman. Ha. Qisir qo'y ekan. Necha deb tursiz, xola? 2 million 200. Semiz ekan. So'raldimi? Ikkisini bir yerda besha aytadilar, arg'ini berib berdi 2,5. Ha. Yaxshi. Ikkovini bir yerdan 5ga deydi, berib berdik deydi. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Hali 18ga chiqdilar. Ha, 18 ga chiqdilar, ha? Qo'chqor. Qo'chqor. Gusarisiy qo'chqor 18 ga chiqibdilar. Necha bo'lsa ketadi bu? 20. Ha, 20 bo'lsa berasiz. Buni hamma rasmga olishdi. Tuzoqqa chiqajak. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi qo'chqor? Qo'yma ya. Qo'y bo'ldi. Ha, necha bo'ldi? 18 kelishamiz. 18 kelishamiz, ha? Ko'ring qo'yni. Nechaga so'rabdi? 14ga. 14. Sal teparoq tutavering uni. Tushtirsiz. Tuzoqqa chiqajak. Tushtirsiz. Chiqarsa 14. 14 so'rab turibdi. 14 so'ralib turibdi, ha? Yaxshi, savdoni bersin. Assalomu alaykum. Bormi? Bormi? Qani, ne qani, otingiz qani? Ha, yo'qmi? Nasllik qo'shqor. Ha, nasllik qo'chqor. Necha deyapsizlar buni? 3 million. 3 million, ha? Evet, 2,5. Arg'i 2,5. Bu yerga nima kichkinarog'i? Bu ham shumi? 2,5. Bu ham 2,5. So'rab bilan shu ulluni? 3 million, 3 million. 2,5 bu. So'raldimi shu ulluni? So'radi. Ha? Nechaga so'radi? 2,5. 2,5ga so'rabdilar. Ajoyib qo'chqor ekan, baland. Uyda bor axir bunlar, ha? Telefon nomerini aytib bering. 99 99 940 940 88 78. 88 78. Qo'shko'pirdagilar telefon uraverasizlar. Farhod ham bolasi bu. Yaxshi, og'a. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Qo'chqormi, qo'ymi? So'm bu qo'shqor. Qo'chqor 18 so'm, bu sariski, ha? Qara, u yoqqa qara. Hey. Ha. So'raldimi? Hava. Nechaga? 12. 12 ga so'rabdilar. 13 bo'lsa beramiz. Ha, 13 bo'lsa beramiz deydi. Bunda bo'g'oz qo'ymay, bundan chiqman. Qani? Bo'g'oz. Do ikkini dovada qili. Egizdanmi? Egizdan dovada. Bo'g'oz ekan, hurmatli obunachilar, egiz tuvadon deydi. Telefon nomerini ham ayting san. Ayting, Ha? ayting, ayting. Ishini egiz qo'y kerak bo'lsa uraversinlar. 97lik 97 782 782 28 87. 28 87. Adım Sherzod, Sherzoddan uraversinlar. Sherzod deb murojaat qilaverasizlar. Bo'g'oz qo'y. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi ag'a? 14. 14 bo'libdi. Qo'yman, qo'chqorman. Qo'chqor qo'za ekan, 14 deb turibdi. So'raldimi? Nechaga? 12 yarimga so'rabdilar. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Assalomu alaykum. 15 deyman. Qo'yman, qo'chqorman. Qo'chqor. Gusar. Qo'chqor, gusar. Nechaga so'rayapsiz ag'a? 1 million 400. 1 million 400 ga so'rayapti. So'rab turibdilar 1 million 400 ga. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bolam? 2 million 200. Ullusi ne? Ariq qo'chqor 2,5 deb turibdi ekan, bu 2 million 200 deb turibdi ekan. So'raldimi? Yo'q. So'ralmadimi? Xo'p. Shunday ajoyib vajni so'ramabdilar. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bu? 3 ha? 3 deb turibdi ekan. So'rabmilar bozor? Hava 20. Ali. 22 ga so'ralibdi. Yaxshi ag'a, savdomiz bersin. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 3 3 deb turibdi ekanlar. Bozor so'rab o'tirman. Nechaga so'radi? 23 24 ga. Nechalla tema bor yana? Nechalla tema bor? Olindimi? Ha, sotiladimi? Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bular? 9'dan. 9dan qo'ymi bular? Qo'y qo'zilar 9dan ekan. Orqi kichkinagina ne? 7 bu. 7dan. Qani biterincha buni ag'a? Bir tane Ha, 6dan oshib ko'rdim. 6dan oshib beraveramiz deydi. Ho ho ho. Shumanlar. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 2 ha? So'rabmi bozor? Nechaga? 16 ga so'ralib turibdi. Bo'lsangiz siz aling biling. Hozir o'zimda 20 kilo go'sht bor, jon aka. Ya avval so'rayapti bo'lmasa. Musulmon moli o'rtalikda. Musulmon o'rtaliq dedim ku men. Men musulmon moli o'rtaliq, lekin Yetchi bor ekan shu yerda. Yaxshi ayting. Nechaga so'rayapsiz ag'a? 400 ga. 400 ga. Necha so'm bering? Men bilan tushunmadim. Aytilishi necha bo'lib turibdi ekan? Aytilish 800 deb turibman, ish oyning oxirida tug'adi. Ha. Necha so'm bo'lsa? Necha? Birdimi, ikkinimi? Endi birini tug'am, ikkini tug'am, uni xudo biladi. Men ichine Yo'q, shunday bir paroda bor edi, yegiz tuvadi. Ekiz tug'adan paroda lekin. Hoy hoy hoy. Hop. Tushadim. Bu kamerachi. Kamera. Tushdi kameraga. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Sotiladi. Tushundim. Necha so'm deb tursiz? 15 bo'lsa ketadi. 15 bo'lsa ketadi, ha? Arg'i kimniki bu uloq? Ular ham meniki. Bu necha bu? Ular 12,5. Ha, 12,5 ha. Alındı, soy bakalım. Ha, bu so'ymoq olindi. Oh, ha. Qabul bo'lsin. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi og'a? 1 million 300. So'rabmilar bozor? 1 millionga so'radi. 1 millionga ana shu qo'yni so'rabdilar. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi kichkina? 1 so'm. Ha? Bozor so'radim ekan. Nechaga? 700 ga. ha? Buni nechaga so'rabdi? 700 ga so'rabdilar, buni 1,5 ga so'rabdilar. O yoqlarga borishda hojat qolmadimi? Assalomu alaykum. Necha deyapsiz buni? Qo'y internetga chiqarmoqchi. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Necha deyapsiz? 1,5 million qaytib beraman. Qo'chqorma, qo'yma. Qisar qo'y. Qisirmang, bo'g'ozmang. Qisir. Qisir qaytib beraman. 1,5 deb aytib turibdi ekanlar. So'rabmi bozor? Bozor so'radi. 1 million 300. 1 million 300 ga so'ralibdi. Yaxshi ag'a, savdongiz bersin. Assalomu alaykum. Qo'chqormi bular? Qo'y ekan. Necha deb tursizlar buni? Ayt. 2,5dan bahasi, bo'g'oz qo'ylari. Bo'g'oz qo'ylar 2,5dan, ha? 10 kunda har qaysi. Har qaysi ekan. Har qaysi 2,5dan ekan, bo'g'oz ekan. So'radimi bozor? Nechadan? 2dan, ha? Ha, 2 million 100 dan so'ralibdi. Mana hurmatli obunachilar, bo'g'oz qo'ylar 2 million 100 dan so'ralibdi. Gusar ajoyib baland qo'ylar ekan. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bular? 800 dan? 800 dan deb turibdi ekanlar. So'ralibmi? Nechaga? Yo'q, nechaga so'radilar axir? Bozor. 650 dan, ha? Bu erkakmi? Urg'achi. Ha. Tug'magan egiz tuvadon paroda. 650 dan so'ralibdi. Yaxshi savdongiz bersin. Assalomu alaykum. 11,5 ga? Qo'yma, qo'chqarma. 11,5 ga bermadim. Buni nechaga so'rabdi? Buni nechaga so'rabdi? Buni 11 ga so'rabdi. Har qaysi 50 50. Ha, 50 50 bor ha. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Yangi yilingiz bilan. Sog'amonmisiz? Shukr. Necha deb tursiz? 11 deb. 11 deb turibdi ekan aytilish bahasi. So'rabmi bozor? So'rab turibdi. Nechadan? 11. 11 ga ha? Ha, ochsang olasan deb turibman. Ha, oshsa olasizlar deydi 11dan. Ozgina bor ustunda yela deydi. Assalomu alaykum. Nechaga so'radilar? 11,5 berdi, 11 ga so'rab. Ha. 11 ga so'rab turibdi ekan, 50 ming so'm bor ustunda yela deydi. Buni boqib, bana qarang usta, buni boqib. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi qo'chqor? 1 million 700. So'rabmilar? Oldi. Ha, 1 million 700 ga olindi. Ha, olingan ekan bu hurmatli obunachilar. Shuni bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' omon bo'linglar. Videolarimiz yoqsa birdan ham like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar.